Erinchoqligim tutib turgan bir paytda yana kamiga uyda go'sht qolmaganda atigi 20 minutda shu ajoyib taomni tayyorlayman deb o'ylamagandim. Rostdan ham zo'r chiqdi va albatta retsepti bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, birinchi navbatda bizga yangi chiqqan kartoshka kerak bo'ladi. Kartoshkani yuvib, oddiy tuzli suvda taxminan 15-20 minut davomida qaynatib olamiz. 15 minutdan keyin tagini o'chirib, boshqa idishga sariyog' solamiz. Ishqilib bu videoni olib ko'rib qolmasizlar, katta sariyog' bo'ligini sovurdimi? Xullas, sariyog'ni ustiga suvsiz kartoshkani solib, ikki tarafi qizargungacha yaxshilab qovuramiz. Keyin esa qirg'ichdan o'tkazilgan chesnokni solib, qovurishda davom etamiz. Deyarli tayyor bo'lganda paprika solamiz. Paprika solsanglar rangi juda ham chiroyli chiqadi. Va eng oxirida ta'bga ko'ra ko'katlarni solib, dasturxonga tortsak bo'ladi. Ishoninglar, rostdan ham zo'r chiqadi. Ichlari shunaqangi yumshoq bo'lib